bismillahi rohmanir rohiym do'zaxdan qo'rqish olloh taolo aytadi ular jahannam azobidan najot berishini iltijo etib allohga duo qiladilar <mülüyor> zero jahannam azobi do'zaxiylardan hech qachon ajralmagay albatta jahannam eng yomon qarorgoh va eng yomon o'rindir furqon surasi oltmish beshinchi oyat ushbu oyatni imom qurtibiy rahimaulloh Ula ciddu, təfsir Aslada, ciddu, birgi, korkış, Zira, ular shu qadar jiddu jahd bilan ibodat qilishlariga qaramasdan Allohning azobidan qo'rqadilar deya tafsir qilgan Tafsiri qurtubiy aslida bu toat ibodatda jiddu jahd qilish bilan birga Alloh azza va jallaning azobidan qo'rqish barcha mu'min musulmonning sifati bo'lishi kerak zero alloh taolo aytadi ular Allohning azobidan qo'rquvchi kishilardir albatta robbilarining azobidan hech kim xotirjam bo'la olmaydi maorid surasi yigirma yettinchi yigirma sakkizinchi oyatlar alloh taolo mana bunday deb turgandan keyin ular uning azobidan qanday ham qo'rqishmasin alloh taolo yana aytadi ey mo'minlar sizlar o'zingizni va ahli oilangizni yoqilg'isi odamlar va toshlardan iborat do'zaxdan saqlang u do'zax ustida kuch quvvatli rahm shafqatni bilmaydigan ollohning amriga aslo xilof qilmaydigan va faqat o'zlariga buyurilgan ishni bajaradigan maloyikalar turadi tahrim surasi 6 oyat olloh taolo yana aytadi ey payg'ambar ayting haqiqiy ziyon ko'ruvchilar qiyomat kunida o'zlarini va ahli oilalarini boy bergan kishilardir ogoh bo'ling ana shu ochiq oydin ko'rinib turgan ziyondir ular uchun jahannamda ustilaridan soyabon shaklidagi olov parchalari ostilaridan ham ayni shunday ko'rinishdagi olov to'shamalari bo'ladi bu azob uqubat bilan alloh taolo bandalarni qo'rqitayotganning sababi ular undan hazir bo'lsinlar ey bandalarim mendan qo'rqinglar zumar surasi o'n beshinchi o'n oltinchi oyatlar tabiiyki do'zax azobidan qo'rqish kishining qalbida o'zidan o'zi joylashib qolmaydi uni tasavvur qilib hayolga keltirish lozim do'zax haqida kelgan xabarlarni bilish o'rganish uni tasavvur qilishni osonlashtiradi shundan kelib chiqib do'zax vasfi haqidagi ayrim xabarlarni bu o'rinda keltirib o'tamiz alloh barchamizni o'zining fazli marhamati bilan do'zax o'tidan asrasin do'zaxning eshiklari alloh taolo dedi uning yetti eshigi bo'lib har bir eshik uchun odamlardan o'z ulushi bor hijr surasi 44 oyat uqba ibn Abd as sulami radhiyallohu anhu bunday deydi men rasululloh sallallohu alayhi vasallamning jannatning 8 ta, sakkizta 7 ta eshigi bor deganlarni eshitganman ahmad rivoyati al sahih degan do'zax o'tining o'ta issiqligi abu hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qilgan hadisda rasululloh sallallohu alayhi vasallam bunday dedilar yoqayotgan bu olovingiz do'zax haroratining yetmishdan biri bo'ladi sahobalar ollohga qasam shuning o'zi bo'lganida ham yetardi de, deyishdi rasululloh sollallohu alayhi vasallam do'zaxdagi o'tga yana oltmish to'qqiz barobar ziyoda qilingan har bir o'shancha issiqlikdadir dedilar buxoriy va muslim rivoyati abu xurayra roziyallohu anhu dedi do'zaxga 1000 yil o't yoqildi u qip qizil bo'ldi so'ng yana ming yil o't yoqildi u oppoq bo'ldi so'ng yana ming yil o't yoqildi u qop qora bo'ldi do'zax zulmati tundek qop qoradir termiziy rivoyati abu xurayra roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi do'zax olovini mana bu olovingiz kabi qizil deb o'ylayapsizmi u qora saqichdan ham qoraroqdir imom molik muattoda keltirgan do'zaxning chuqurligi xolid ibn umayr aytishicha utba ibn g'azvon roziyallohu anhu xutba qila turib bunday degan bizlarga aytilishicha do'zax labidan bir toshni tashlab yuboriladi va u yetmish yilda ham uning qariga yetmaydi allohga qasam o'sha do'zax insonlar bilan to'ldiriladi bundan ajablanyapsizlarmi dedi muslim rivoyati hasan basriy rhioh dedi umar roziyallohu anhu bunday der edi do'zaxni ko'p ko'p eslab turinglar uning harorati o'ta issiq qari tubsiz chuqur va gurzilari temirdir termiziy rivoyati do'zaxning zanjir va kishanlari olloh taolo dedi biz kofirlar uchun oyoqlariga bog'lanadigan kishanlar qo'llarini bo'yinlariga tortib bog'lab qo'yadigan zanjirlar hamda ularni yondirib kuydiradigan do'zax o'tini hozirlab qo'yganmiz inson surasi 4 oyat abdulloh ibn amir roziyallohu anhu aytadi rasululloh sallallohu alayhi vasallam dedilar agar mana shu bosh suyagicha tosh osmondan yerga tashlansa buning masofasi 500 yillik yo'ldir Kech kirishdan oldin kech kirishdan oldin yerga yetadi agar uni tosh bo'lagini jahannam zanjirlarining boshidan tashlansa uning asliga yoki jahannam qa'riga yetgunicha qirq yil kechayu kunduz tushadi dedilar termiziy rivoyati do'zax ahlining ichimligi olloh taolo dedi har qanday mutakabbir halok bo'ldi uning qarshisida jahannam bordir u jahannam azobiga duchor bo'ladi u yerda unga suv o'rniga do'zax ahlining jasadlaridan chiqayotgan qon va yeringlar beriladi o'sha mutakabbir do'zaxiylarning badandan oqayotgan qon yiring va boshqa narsalarni yutishga zo'r berib urinadi biroq o'ta jirkanch qaynoq va achchiq bo'lgandan ularni tomog'idan o'ta qiyinlik bilan zo'rg'a o'tkazadi bas uning ichaklarini tilka pora qilib yuboradi unga jasadining har bir a'zosidan har turli qattiq azob keladi biroq u o'lib qutula olmaydi mana shuncha azobdan keyin unga yana boshqa bundanda qattiqroq azoblar bordir ibrohim surasi 15-17 oyatlar do'zax ahlining taomlari Alloh taolo dedi do'zax ahli uchun tikanlik badbo'y dore o'simligidan o'zga egulik yo'qdir yegan kishini semirtirmaydi ochlikni undan daf ham qilmaydi g'oshiya surasi 6-7 oyatlar Alloh taolo yana aytadi albatta jahannamning tubidan o'sib chiqadigan zaqqum daraxti gunoh qiluvchi kishining taomidir u zaqqum eritilgan temirdek mushriklarning qorinlarida xuddi qaynoq suvning qaynashi kabi qaynaydi buhay surasi qirq uch qirq oltinchi oyatlar abdulloh ibn abbos roziyallohu anhu rivoyat qilgan hadisda rasululloh sollallohu alayhi vasallam dedilar agar zaqqumdan bir tomchisi bu dunyoga tomib ketsa dunyo ahlining hayotini buzib yuboradi endi taomi zaqqum bo'lgan kishining holi qanday bo'larkin termiziy rivoyati do'zaxiylar jasadining dag'al va hunuk bo'lishi alloh taolo dedi kimning yaxshi amallari tarozisida yengil kelib yomonliklari og'ir bossa ana o'shalar ziyon ko'rgan va o'zlarini boy bergan kimsalar bo'lib jahannam o'tida abadiy qoladilar jahannam olovi ularning yuzlarini kuydirib tashlaydi ularning yuzlari burishib lablari jizganak bo'lib tishlari ko'rinib qoladi mo'minun surasi bir yuz uch bir yuz to'rtinchi oyatlar abu xurayra roziyallohu anhu rivoyat qilishicha rasululloh sollallohu alayhi vasallam bunday deganlar do'zaxdagi kofirlarning oziq tishi uhud tog'ichalik katta terisining qalinligi esa uch kunlik yo'l qadar bo'ladi deganlar muslim va termiziy rivoyati abu xurayra roziyallohu anhudan rivoyat qilingan boshqa bir hadisda rasululloh sollallohu alayhi vasallam bunday deganlar jahannamdagi kofir terisining qalinligi qirq ikki ziro tishi uhud tog'icha ulkan jahannamdagi o'tiradigan joyi esa makka bilan madina oralig'ichadir dedilar termiziy rivoyat abu said hudriy roziyallohu anhu hu, rivoyat qilishicha rasululloh sollallohu alayhi vasallam jahannam olovi ularning yuzlarini kuydirib badbashara bo'lib qoladilar mo'minun surasi bir yuz to'rtinchi oyatini o'qib kofirlar do'zaxda kuydirilganida ularning yuqori lablari g'u'janak bo'lib boshining tepasiga pastki lablari esa kindigigacha osilib tushadi dedilar termiziy rivoyati abdulloh ibn abbos roziyallohu anhumo mujohid rohimullohdan jahannam kengligi qancha ekanini bilasanmi deb so'radi mujohid yo'q bilmayman deb javob qildi ibn abbos roziyallohu anhu ha shunday bilmaysan allohga qasam bilmaysan kofirlarning quloq yumshog'i bilan yelkasining orasi yetmish yillik masofa bo'lib undan yiring va qon soylari oqib tushadi dedi munziriy va imom ahmad rivoyat qilgan do'zaxiylarning azobi eng yengil umon ibn bashir roziyallohu anhuma dedi men rasululloh sollallohu alayhi vasallamning do'zax ahli ichida azobi eng yengil bo'lgani qadamining yerga tegmaydigan qismicha cho'gx' qo'yilib shu bilan uning miyasi qaynab turadigan kishidir deganlarini eshitdim buxoriy va muslim rivoyati do'zaxdagi azob darajasi farqli ekan samura ibn jundub roziyallohu anhu rivoyat qilgan hadisda rasululloh sollallohu alayhi vasallam dedila do'zax o'ti ayrimlarning to'pig'icha ayrimlarning tizzasigacha ayrimlarning beligacha ayrimlarning bo'ynigacha va ayrimlarning bo'g'izigacha yetadi dedilar muslim rivoyati do'zaxga bir botirib olish dunyo rohatini unuttirib yuborishi Alloh Allah taolo dedi kofirlarga Allohning azobidan bir ulush yetib qolsa tamam, ular holimizga voy bo'lsin dar haqiqat" bizlar o'z jonimizga zulm qiluvchi bo'ldik deb qoladilar anbiyo surasi qirq oltinchi oyat anas ibn molik roziyallohu anhudan rivoyat qilingan hadisda rasululloh sollallohu alayhi vasallam bunday deganlar do'zax ahlidan bo'lgan dunyoda rohat farog'atda yashagan kishi olib kelinib do'zaxga bir botirib olinadida ey odam bolasi hayotingda biror yaxshilik ko'rdingmi senga biror ne'mat berilgan ekanmi deb aytiladi unga u allohga qasam yo'q ey robbim dedi. keyin jannat ahlidan bo'lgan dunyoda qattiq mashaqqat ko'rgan kishi olib kelinadi uni bir marta jannatga botirib olinadida ey odam bolasi hayotingda biror mashaqqat ko'rdingmi boshingga biror ish qiyinchilik tushganmi deb so'raladi u yo'q Allohga qasam ey robbim biror bir mashaqqat ko'rmadim va boshimga ham biror qiyinchilik tushmadi dedi. muslim rivoyati do'zax ahlining yig'isig'isi va dod faryodi alloh taolo dedi olloh va rasuliga kofir bo'lgan kimsalar uchun alangali jahannam azobi bordir ular na o'lishga hukm qilinib o'lib qutulib keturlar va na ulardan do'zaxning azobi yengillatilur biz har bir kofirni ana shunday jazolaymiz o'sha şey, kofirlar jahannamda azobning shiddatidan dod faryod qilib ey robbimiz bizni jahannamdan chiqar va dunyoga qaytar dunyo hayotimizda qilib o'tgan ishlarimizdan boshqa yaxshi amallarni qilamiz deydilar shunda de alloh ularga biz sizlarga hayotda ibrat olishga yetgudek uzun umr bermadikmikin sizlarga ogohlantiruvchi payg'ambar ham kelgan edi endi jahannam azobini totinglar zolimlar uchun ollohning azobidan qutqarib qoladigan biror yordamchi yo'qdir dedi fotir surasi 36-37 oyatlar abdulloh ibn qays roziyallohu anhu rivoyat qilishicha rasululloh sollallohu alayhi vasallam dedilar do'zax ahli yig'laydi yig'laganda ham ko'z yoshlarida kemalar suzadigan darajada yig'laydi ular qon yig'laydi dedilar hokim rivoyati alboniy sah degan do'zaxga yuboriladigan qavmlar olloh taolo dedi istaganimizda edi allohga shirk keltiruvchi o'sha mushriklarga ham shu hidoyatni berib qo'ygan va ularni iymonga muvaffaq qilgan bo'lar edik lekin men aytgan insun jinslardan iborat kufr ahli bilan jahannamni albatta to'ldiraman degan so'z haq va vojib bo'lgandir sajda surasi o'n uchinchi oyat abu said hudriy roziyallohu anhu rivoyatida rasululloh sollallohu alayhi vasallam bunday dedilar olloh taolo xitob qildi ey odam odam alayhissalom labbay ey robbim hamma yaxshiliklar sening qo'lingdadir dedi. do'zaxga yuboriluvchilarni ajratib chiqar do'zaxga yuboriluvchilar kimlar deb so'radi odam Alloh taolo har bir ming kishidan 999 tasi jahannamda bittasi jannatga dedi bu hodisa dahshatining zo'ridan yosh balaning sochi oqarib ketadigan homilador ayol qo'rquvdan homilasi tushib qoladigan bir kunda bo'ladi o'shanda odamlarni mast alas holda ko'rasiz holbuki ular mast emaslar lekin allohning azobi qattiqdir bu gap sahobalarni juda qiyin holatga solib qo'ydi ular ey rasululloh qaysi birimiz o'sha bir kishi deb so'rashdi rasululloh sollallohu alayhi vasallam xursand bo'linglar to'qqiz yuz to'qson to'qqiztasi yajj va majjdan bir kishi esa sizlardan dedilar so'ng davom etdilar jonim qo'lida bo'lgan zotga qasam umid qilaman sizlar jannat ahlining uchdan biri bo'lasizlar biz allohga hamdu sano va takbirlar aytdik so'ngra yana dedilar jonim qo'lida bo'lgan allohga qasam sizlar jannat ahlining yarmi bo'lasizlar deb umid qilaman sizlarning o'tgan ummatlar ichidagi misolingiz qora ho'kiz terisidan oq tuk yoki eshak oyog'idagi mayda holga o'xshaydi dedilar buxoriy va muslim rivoyati qiyomat kunida dozoq ahlining gapirishi Alloh taolo dedi qiyomat kunida de, biz jahannamga to'ldingmi deganimizda jahannam yana qo'shimcha bormi deb so'raydi qof surasi 30 oyat abu Hurayra radhiyallohu anhu da rivoyat qilingan hadisda rasululloh sollallohu alayhi vasallam bunday dedilar qiyomat kuni do'zaxdan ko'radigan ikki ko'zi eshitadigan ikki qulog'i va gapiradigan tili bo'lgan bo'yin shaklidagi alanga chiqib dedi. men uch toifa kimsaga vakil qilindim ya'ni shu uch toifani do'zaxga kiritib azoblashga Alloh menga vakolat berdi har bir zo'ravon mutakabbir qaysar kimsaga Allohga ki boshqa ilohlarni sherik qilgan kimsaga va musavvirlarga ya'ni yə, rasm chizuvchilarga dedi termiziy rivoyati do'zax ahlining kiyimi alloh taolo dedi mana bu ikki guruh ya'ni iymon ahli bilan kufr ahli robbilari haqida talash tortishdi azob kofirlarni olovdan qilingan kiyim ko'rinishida o'rab oladi egnilaridagi bu olovli kiyim ularning badanlarini pishirib qo'yadi boshlaridan o'ta qaynoq suv quyiladi va suv ularning ichlariga kirib ichki a'zolarni eritib tashlaydi terilaridan chiqib ularni ham kuydiradi natijada terilari to'kilib tushadi farishtalar ularning boshlariga temir gurjilar bilan uradilar har qachon g'am alamlarning qattiqligidan dozoqdan chiqmoqchi bo'lsalar yana azobga qaytadilar va ularga kuydiruvchi dozoq azobini totinglar deb aytiladi haj surasi 19-22 oyatlar Alloh taolo yana aytadi ey payg'ambar qiyomat kunida jinoyatchi kimsalarni qo'l oyoqlari kishanlangan holda ko'rasiz ularning kiyimlari lovullab yonuvchi qora moydan bo'lib yuzlarini alangga o'rab olur ibrohim surasi 49 to'qqiz elliginchi oyatlar jahannamning kattaligi olloh taolo dedi jahannam qasr singari ulkan uchqunlarni yon atrofga otadi Mursalat surasi 32. ikkinchi oyat abdulloh ibn masud radhiyallohu anhu rivoyat qilgan hadisda rasululloh sallallohu alayhi vasallam dedilar qiyomat kunida de jahannam olib kelinadi uning 70 ming tizgini bo'ladi har bir tizgindan 70 ming farishta tortib keladi muslim rivoyati Alloh taolodan qo'rqishning fazilati Alloh taolo dedi parvardigoridan qo'rqib xavotirda turadigan kishilar mo'minin surasi 57 oyat abu Hurayra radhiyallohu anhu -hu, bunday dedi men rasululloh sallallohu alayhi vasallamning dey, bunday deganlarini eshitdim Alloh Allah, taolo 7 toifa mo'min kishini o'zining soyasidan boshqa soya yo'q bo'lgan qiyomat kunida o'z soyasida soyalantiradi bular adil podshoh alloh azza va jallaning ibodatida ulg'aygan yigit qalbi masjidlarga bog'langan kishi bir birini Alloh yo'lida yaxshi ko'rgan ikki kishi ular shu yo'lda jamlanishgan va shu yo'lda ajralishadi nasl nasabli boy badavlat va sohib jamol ayol zinoga chollaganida men Allohdan qo'rqaman deb bosh tortgan kishi o'ng qo'li berganni chap qo'li bilmaydigan darajada maxfi sadaqa qilgan kishi va Allohni holi joyda zikr qilib ko'zidan shoshqator yoshi oqqan kishi dedilar Muttafaqun alayh. yana abu Hurayra radhiyallohu anhu hura rivoyat qilgan hadisda rasululloh sollallohu alayhi vasallam dedilar allohdan qo'rqib yig'lagan kishi to sut yelinidan qaytmagunicha ya'ni aslo do'zaxga kirmaydi hamda alloh yo'lidagi chang gubar bilan jahannam tutuni bir bandada aslo jamlanmaydi dedilar nasoiy va Tirmizi rivoyati Abdullah ibn Abbas roziyallohu anhu dedi men rasululloh sollallohu alayhi vasallamning bunday deganlarini eshitdim ikki xil ko'zga do'zax o'ti hech qachon tegmaydi bular Allohdan qo'rqib yig'lagan ko'zga va Alloh yo'lda quroqchilik qilgan ko'zga dedilar termiziy rivoyati abu umoma radhiyallohu anhu dan rivoyat qilingan hadisda rasululloh sollallohu alayhi vasallam dedilar ikki tomchi va ikki oyoq izidan ko'ra Allohga suyukli narsa yo'q Allohdan qo'rquv sababli oqib chiqqan ko'z yosh tomchisi Alloh taoloning yo'lda to'kilgan qon tomchisi ikki iz esa olloh yo'lida yurilgan oyoq izi va farz amallardan birini bajarish uchun bosilgan oyoq izi termiziy rivoyat rasululloh sollallohu alayhi vasallamning qo'rquvlari abdulloh ibn masud roziyallohu anhu bunday deb rivoyat qilgan rasululloh sollallohu alayhi vasallam menga qur'on o'qib ber dedilar men ey rasululloh qur'on sizga nozil bo'lgan bo'lsa men sizga o'qib beramanmi dedim rasululloh sallallohu alayhi vasallam men qur'onni o'zimdan boshqasidan eshitishni yaxshi ko'raman dedilar men u zotga niso surasidan o'qiy boshladim qiyomat kuni alloh taolo har bir ummatning payg'ambarini o'z ummat qilgan amallarga guvoh qilish uchun olib kelganida va sizni ey payg'ambar o'z ummatingiz ustida ularga robbingizning risolatini yetkazganingiz borasida guvoh bo'lishingiz uchun olib kelinganida odamlarning holi ne kecharkin oyatiga yetganimda bo'ldi yetadi dedilar qarasam ko'zlaridan duv duv yosh quyilayotgan ekan buxoriy va muslim rivoyati anas roziyallohu anhu rivoyat qilgan hadisda rasululloh sollallohu alayhi vasallam xutba qildilar men bunday xutbani ilgari hech eshitmagan edim agar men bilgan narsani sizlar ham bilganingizda edi oz kulib ko'p yig'lagan bo'lar edingiz dedilar anas aytadi shunda yuzlarini yopib olgan sahobalarning yig'idan ho'ngragan tovushlari eshitilib turdi buxoriy va muslim rivoyati abdulloh ibn shahir roziyallohu anhu dedi men rasululloh sollallohu alayhi vasallamning huzurlariga kelganimda u zot namoz o'qiyotgan edilar ichlaridan esa xuddi biqillab qaynayotgan qozon kabi yig'i tovushi eshitilib turardi abu dovid va termiziy rivoyat. sahobalarning qo'rquvlari Alloh ulardan rozi bo'lsin anas roziyallohu anhu rivoyat qilgan hadisda rasululloh sallallohu alayhi vasallam ubay ibn kab anhu ga bunday dedilar alloh azza va jalla meni senga ushbu oyatni o'qib berishimni amr etdi yahud nasoro va mushriklardan bo'lgan kofir kimsalar to ularga ochiq hujjat kelgunicha o'z kufrlarini tark qiluvchi bo'lmaydilar bayina surasi birinchi oyat ubay ibn kab roziyallohu anhu olloh taolo meni ismimni zikr qildimi deganda rasululloh sollallohu alayhi vasallam ha deb javob qildilar buni eshitgan ubay ibn kab rosa yig'ladi buxoriy va muslim rivoyati abdulloh ibn umar roziyallohu anhu dedi rasululloh sollallohu alayhi vassallamda og'riq zo'rayib ketganida u zotga namoz vaqti bo'lgani aytildi rasululloh sollallohu alayhi vasallam abu Bakrga aytinglar odamlarga imom bo'lib namoz o'qib bersin dedilar oysha roziyallohu anha abu Bakr ko'ngli bo'sh odam qur'on o'qisa yig'isi ustun kelib o'qiy olmay qoladi dedi rasululloh sallallohu alayhi vasallam abu Bakrga aytinglar odamlarga imom bo'lib namoz o'qib bersin dedilar buxoriy va muslim rivoyat. ibrohim ibn Abdurrahmon ibn Af aytadi Abdurrahmon ibn Af roziyallohu anhu ro'za tutgan edilar iftor qilishlari uchun u kishiga taom olib kelindi shunda ulug' sahobiy musoab ibn umar roziyallohu anhu qatl qilindi holbuki u mendan yaxshi edi kafanlashga egnidagi yaktagidan boshqa narsa topilmadi bosh yopilsa oyog'i ochilib qoldi oyog'i yopilsa boshi ochilib qoldi so'ng mo'l ko'lchilik bo'ldi biz ko'p mol dunyoga ega bo'ldik yaxshiliklarimiz shu dunyoda berilgan bo'lishidan qo'rqamiz deb yig'lab yubordi taoi ham yemay turib ketdi buxoriy rivoyati